Yiglasam kulaman, kulsam yiglayman, bir jon tuzoqqa ilinadi. Hayot afsun, sevgi orzu, har bir lahza bir voqea sodir bo'ladi. Mening yuragim atilgul, u ulganda u atini tarqatadi. Lekin sindirilsa, parchalanib ketadi va faqat tikanlar va og'riq qoldiring. Yolg'izlikning uzoq tunlarida yuragim yiglaydi qon ko'z yoshlari. Menda tinchlik yo'q, menda dam yo'q, faqat mening dardlarim menga sherik bo'ladi. Lekin men hech qachon orzu qilishdan to'xtamayman, sevish, umid qilish. Chunki orzusiz hayot bu hayot emas, bu shunchaki mavjudlik. Tun zulmatining qalbidan mana ton otdi, umid sohibi. Buzilgan barcha orzular ular yana uyg'onib, hayotga qaytadilar. Osmonda bulutlar asta-sekin ko'tariladi va ular o'zlarining sehrlari bilan dunyoni yoritadilar. Qushlar ohista qo'shiq aytadilar va ular sevgi musiqasini olib kelishadi. Sevgi bu bizni o'rab turgan to'lqin va u bizni dunyoning go'zalligiga yo'naltiradi. Sevgi qalbida hamma narsa mumkin va hamma narsa ilohiy nur bilan qoplangan. Umr qisqa yoki uzoq, osmon musaffomi yoki boronli, sevgi bizga qarshilik ko'rsatish uchun kuch beradi va kelajakka umid qilishni davom ettirish.